Har bir inson dunyoga kelar ekan, unda bir hikmat va har bir tug'ilishda bir sinoat bor. Har bir bandaning tug'ilishida bir hikmatni yarata olgan Alloh o'zining suyukli payg'ambarining tug'ilishida bir emas, balki bir necha hikmat hamda mo'jizani joy etgan bo'lsa, ne ajab. Aytishlaricha, chindan ham payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning tug'ilishlarida bir qancha sirli hodisalar yuz bergan ekan. Biz shayx janoblaridan shu xususida ham batafsil to'xtalib o'tishlarini so'radik. Ominaning homilasi oddiy homila emas edi. Bu homila xayr baraka homilasi edi. Alloh taolo o'sha homilaning barakasidan Ka'bani buzib tashlash niyatida Makkaga bostirib kelgan Abriha boshliq fil egalarini halok etdi. Omina esa o'zida homilador ayollarda bo'ladigan mashaqqatlarni mutlaqo sezmas edi. Ammo u tush ko'rar edi. Tushida g'oyibdan kelgan ovoz unga, albatta, sen ushbu ummatning ulug'iga homilador bo'lding, der edi. Alloh taolo fil egalarini halok etganidan 50 kun o'tib, Ominani to'lg'oq tutdi. Bu to'lg'oq oddiy to'lg'oq emas edi. Odatdagi holatlardan tamoman o'zgacha bir holatda Omina o'z homilasini yorug' dunyoga tushirdi. Uning qornidan bir nur yer yuziga tushdi. Go'dak xuddi sajda qilayotgan odamdek holda yerga tushdi. Dunyoni nurga to'ldirgan, butun mavjudotni baxtga cho'mdirgan bu ulug' kun Robiul Avval oyining 12-chi kuni, dushanba kuni edi. Bu kun Meladiy sanada 570-yil 20 aprelga to'g'ri keladi. O'sha kuni odamlar ko'pgina odatdan tashqari hodisalarning shohidi bo'ldilar. Jumladan butlar larzaga tushib qimirlab ketdi. Ba'zilari yuz tuban yerga yiqildi, chunki ularning yo'qotuvchi zot dunyoga kelgan edi. Makkadan bir nur zohir bo'lib, Shomdagi qasrlarni yoritib yubordi. Chunki butun dunyoga iymon nurini eltuvchi zot dunyoga kelgan edi. Hisham ibn Urvaning ta'kidlashicha, o'sha kuni Makkada tojirlik qiluvchi bir yahudiy Qurayshliklar to'planib o'tirgan joyga kelib, "Ey Qurayshliklar jamoasi, bugun sizlarda bir bola tug'ildimi?" degan. Ular bilmadik deganlar. Shunda harigi yahudi Allohu akbar, ammo bilmagan bo'lsangiz biling, sizga aytadigan gapimni yaxshilab yodlab oling. Bugun ushbu oxirgi ummatning nabiyisi tug'ildi. Uning ikki kuragi orasida alomat bor. Alomatning ustida tuklar bor, dedi. Hasan ibn Sobit radhiyallohu anhu quyidagilarni aytadilar. 7-8 yoshdagi bola edim. Ko'rgan, eshitgan narsamga aqlim yetar edi. Bir kuni ertalab Yasribda bir yahudi, "Ey yahudiylar jamoasi!" deb baqirib qoldi. Uning oldiga to'planishdi. "Men eshitib turibman." Ular, "Shurun qurg'ur, senga nima bo'ldi?" dedilar. Va tahqiq bu kecha tug'iladigan Ahmadning yulduzi chiqdi, dedi u. Mahzum ibn Hani al-Mahzumiyning aytishicha, o'sha kuni Fors podshohi Kisroning ayvoni larzaga kelib, 12 boloxonasi qulab tushgan. Majusiylarning 1000 buyon o'chmay turgan olovlari o'chib qolgan. Ba'zi bir kishilarga bu gaplar g'alatiroq tuyulishi mumkin. Lekin bor haqiqat shu. Bu hodisalar turli tarixchilar tomonidan, jumladan musulmon emaslari tomonidan ham o'rganib chiqilgan. Ularning birortasi mazkur hodisalar mubolag'a emasligini ta'kidlaganlar. Bularning hammasi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning kelajakda kim bo'lishlariga ishorat edi.